Assalomu alaykum. Sizlar bilan shoir Dilshod Nur. Yangi she'rim Mehribonim ona. Onajonim, yuragimning to'ridasiz. Onajonim, qalbimning keng yo'lidasiz. Onajonim, mehrimning siz yo'lidasiz. Onajonim, dardimning keng to'ridasiz. Armon bo'ldi sizga boqish, armon bo'ldi sizga yoqish, armon bo'ldi sizga olqish, armon bo'ldi sizga hargish. Sevaman ona sizni deyish, sevaman ona qalbim deyish, sevaman ona dardim deyish, sevaman ona ko'nglim deyish. Tashlab ketdingiz uzoqlarga, tashlab ketdingiz osmonlarga, tashlab ketdingiz firoqlarga, tashlab ketdingiz yiroqlarga. Sizsiz endi qanday yashay ona, sizsiz endi qanday turaman ona, sizsiz endi qanday nafas olaman ona, sizsiz endi qanday yuraman ona. Ko'z yoshingiz bo'lay ona, dardkashingiz bo'lay ona, hayot bo'lsangiz qani edi ona, bir bor bolam deb kelsangiz qani edi ona.